Hop, 8-4-6. Sakson gramımız 2 oksitini xlorid ve sulfat kislatı da eritilse, 194,7 gramımız 2 xlorid dihidratı ve mis 2 sulfat pentahidrat aralışması hosil bo'lsa, savol so'ralyapti, sulfat ve xlorid kislotalarini massalari qanaqa bo'lgan edi deb. Hop, reaksiyasini yozib olish kerak bo'ldi. Mis oksidi ta'sirlashyapti xlorid kislota bilan. Endi bu yerda eritmada bo'lganligi uchun suv ham bo'ladi. Natijada kristal gidrat hosil bo'ladi. Mis 2 xlorid dihidrat deganda, demak 2 ta suv uchuniladi. Mis oksidni sulfat kislota bilan ta'sirlashtirsak, mis sulfatni pentahidrati degan. Mis sulfatni pentahidrati, ya'ni 5 ta suv degani. Hop, birinchi reaksiyada xlorid kislotani tenglashtirish uchun 2 qo'ysak bo'ldi. İkinci reaksiyamız o'zi teng holatda bo'ldi. Etilgan mis oksidini 80 gram deb. 80 bizi 80 molar massasiga bo'lsak chiqadi 1 mol. 1 mol mis oksid. Kristal gidratlarimizning umumiy massasini 194,7 degan. 194,7 gram aralashma deyilgan. Xlorid va sulfat kislotalarini massalari so'raldi. Hop, bu masalani ishlashning ikkita usuli bor, bittasi tengna va bittasi diagonal. Men ikkalasini ham ko'rsatishga harakat qilaman. X, Y ga qo'ysak birinchi. Hop, mis sulfatni, mis oksidni, demak, birinchi reaksiya uchun X, ikkinchi reaksiya uchun Y molda deb olamiz. Mis xlorid, demak, ikkita suvni molar massasini hisoblasak 64 plus 71 plus ikkita suvimiz 36, bu 171 bo'ladi X da. Mis sulfat 5 ta suv, buni biz mis kuparosi deymiz. 250 y bo'ladi. Xo'p, endi tenglamaga qo'ysak x plus y teng ekan 1. 171 x plus 250 y teng ekan 194,7. Xo'p, kelaylik 250 ni qisqartirsak salbi turrosoq, o'shaning uchun. Xo'p, o'zgargan narsalarni yozib olsam. Demek 250 x bo'ladi plus 250 y barobar 250. Pastki taraf shunda o'zgarmasdan yoziladi. 171 x plus 250 y teng ekan 194,7. Bu yerda 2 ta y lar qisqarib ketadi. 250 171 dan ayirib olsa 79 x qolar ekan barobar 250 dan biz ayirvomizni 194,7 ni chiqarkan 55,3. 55,3 ni 79 ga bo'lsak, x ning qiymati 0,7 ekan. Mana biz bildik, buni 0,7 ekanligini. O'shanda 1 dan ayirib olsa, bunga 0,3 qoladi. 0,7 ni bunga olib o'tsak chiqadi. Demak, 2 barobar ko'p 1,4. A 0,3 imizni bunga olib o'tsak, 0,3 ni o'zi. Savol so'ralgan edi massalari kislotalari. Demak, brutorni ko'paytiramiz 36,5 ga, ya'ni xlorid kislotasi og'irligiga. Bu chiqadi 51,1 gram HXlor. Ikkinchisi 0,3. Ko'paytirmoqimiz 98 ga. 0,3 ko'paytirsak 98 ga chiqadi 29,4 gram sulfat kislota. Demek cevabımız şu. Bu hozirgi ishlagan yo'limiz tenglama usuli. Shuni diagonalga ham qo'ysak bo'ladi. Diagonalga. Hop, menga ham joy kerak. Shuni o'chirib turaman. Shuni o'chirib tursam bo'ladi. Hop, biz nima qilamiz? Biz birinchi navbatda mana mana gramdan foydalanamiz. 194,7. 194,7 miz. Qaranglar, bu 1 mol bo'lsa, demak, mana ikkalasini ham moli umumiy 1 mol bo'lishi kerak. Shunga asosan bo'lib yoramiz 1 molga. Endi hozir 1 mol bo'lganligi uchun shu sonni o'zi chiqadi, lekin boshqa bir masalalarda mol o'zgarib qolsa, bo'lganimizda o'rtacha molar massasi boshqacharoq chiqishi mumkin. Demak, hozir 194,7 ni o'zi chiqyapti. Gram taqsim mol, ya'ni o'rtacha bo'lib. Bu o'rtachamiz o'rtaga qo'yiladi. 194,7 ikkita chetga ikkita kristal gidratni molar massalari 171 bilan 250.
Bitta sonimizdan katta, bittasidan kichik bo'lishi kerak, bilasizlar. Diagonal qoidasi bo'yicha 171 dan IRC 194 7 ni chiqadi 23 7. Bu yo tarafga yozdik. 250 dan 194 7 ni IRC 55 3. 55 3. Endi ikkalasini bir-biriga qo'shib yuborsak, 55 3 ga 23 7 ni o'shanda 79 chiqadi. O'chib turaman. 79 chiqadi. O'shanda bu 1 mol aralashma uchun bu nechiga to'g'ri keladi ma'lumga? Va bunga proporsiya qilsak, ma'lumga 0,7, a bunga 0,3 ga to'g'ri keladi. Xuddi mana ma'lum sonlarimizga o'xshab chiqadi. Endi shu 0,703 topganimizdan keyin buni bemalol proporsiyaga qo'yib, xlorid kislotaga o'tkazib, keyin sulfat kislotaga o'tkazib, molar massalarini topib qo'yaveramiz. Demak, masalan, davomi x, y ishlaganimiz bilan bir xil bo'laveradi. Demak, qaysi usul qulay bo'lsa, shu usulni tanlab o'zingizlar ishlatsangiz bo'ladi, lekin shaxsan men tenglama usulini yaxshiroq deb bilaman, chunki tezroq chiqasizlar, diagonalga keltirib olish uchun ham ancha vaqt sarflanadi. Hisob-kitoblari shu tarafdan ozgina qiyin bo'lib qolishi mumkin. Lekin yangi o'rganayotgan o'quvchilarga diagonal nisbatan qulayroq tushunishga.